Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ötken dersimizde Ru'yetullah hakkında kandak etkat kılışımız barasındaki meselelerini okup başlayan ve bunda ahl-i sünnet vel cema'nın etkadı ve bu etkadını nakli, akli delillerini okup örgengen edik. Ve bu etkadke zid etiqodda bo'lgan mu'tazililarning ham ayrim qarashlarini o'qib, o'rgana boshlagan edik. Shulardan biri ularni, ya'ni mu'tazililarni Alloh taoloni ko'rish joiz emas deb e'tiqod qilishdi va bunga bir qancha dalillar keltirishdi. O'sha dalillarning eng kuchlisi biz qachon bir narsani ko'radigan bo'lsak, ko'riladigan narsa bizning ro'baramizda bo'lishi kerak. Ya'ni ro'paramizda bo'lishi shart. Va u bilan o'rtamizda yorug'lik bo'lishi shart. Ma'lum masofa bo'lishi shart singari gaplarni aytishgan edi. Shu ma'noda mana shu shartlar topilmasa, demak u ko'rilmaydi. Alloh taologa esa bu, ya'ni Alloh taolo bizni ro'paramizda bo'ladi, o'rtamizda ma'lum masofa bo'ladi deish mumkin emas. Shunga ko'ra Alloh taoloni ko'rish ham joiz emas degan gaplarni aytishgan edi. Bunga javob berib bunday shart qilish to'g'ri emas degan edik. Nimaga desa, chunki bu shart dunyodagi biz bilgan narsalardagi, ya'ni biz atrofda nimani ko'rayotgan bo'lsak, o'shalarga tegishli odatiy shart. Bular aqliy shart emas deb o'tgan mavzuni yakunlagan edik. Va yana mana ularni bu qarashlariga raddiya ma'nosida Umar Nasafiy rahmatullohi alayh quyidagi matnlarda ishora qilganlar deyilgan edi. Umar Nasafiy rahmatullohi alayh ushbu mavzuni davom etkizib aytadilarki, fayuro. Demak, Alloh subhanahu va taolo yuqoridagi e'tiqodlarimizga ko'ra fayuro ko'riladi. La fi makan, biror makonda bo'lmasdan, va la ala jihatin min muqobala, ro'para tarafda bo'lmasdan, vala ittisoli shu'a, o'rtada shu'a ya'ni nur bog'lamasdan ko'ruvchi bilan ko'riladigan zot Alloh subhanahu va taolo. Vala thubuti masafatin baynar ro'i va baynallohi taolo. Ko'ruvchi bilan Alloh taolo o'rtasida ma'lum bir masofa bo'lmasdan ko'riladi. E'tibor beradigan bo'lsak, dunyoda shart deyilgan narsani, ya'ni mu'tazilar falon narsalar bo'lishi shart degan bo'lsa, shularning hammasi inkor qilinyapti-yu, faqat ko'riladi degan joyini o'zi qoldirilyapti. Va qiyasul g'oibi ala shahidi fasidun. Va Sa'duddin Taftazoniy rahmatullohi alayhi aytadilarki, sizlar aytayotgan shartlar bu shohiddagi, ya'ni sizlar guvoh bo'lgan narsalar, ya'ni siz bizlar guvoh bo'lgan olamimizdagi narsalarni shart deyasizlar. Uni g'oibga, ya'ni biz o'zimiz unga hali guvoh bo'lmagan narsaga, ya'ni mana bu narsalarni ko'rishimizni Allohni ko'rishga qiyos qilish to'g'ri emas dedik. Xo'p. Ya'ni bular odatiy shartlar, g'ayrioddiy yo'lga ko'ra bularsiz ham ko'rish mumkin. Masalan, karomat o'laroq ko'rishni, mo'jiza o'laroq ko'rishlarni o'tgan safar gapirib o'tgan edik. Vaqad yustadallu, gohida dalil qilib keltiriladi. Ala adamil ishtirot. Yuqorida mu'tazillar ma'lum bir makonda bo'lish kerak, masofa bo'lish kerak, yorug'lik bo'lish kerak deyishdi. Shularni shart qilishdi. Ba'zi ulamolar bu narsalar shart emasligiga dalil qilishgan. Nimani? Bi ru'yatillahi ta'ala iyyana. Alloh taoloning bizni ko'rishini. Ya'ni hozir Alloh taolo bizni ko'radimi? Ha, ko'radi. Masofa bo'lmasdan, yorug'likka ehtiyoj bo'lmasdan ko'radimi desa ha deyapmiz. Mana ko'rish bo'lar ekan-ku. Nega aynan ko'rish uchun, ya'ni ko'rish deb ataladigan tushuncha bo'lishi uchun albatta masofa bo'lish kerak, albatta ro'baro bo'lish kerak degan shartni qo'yyapsizlar. Bu shart to'g'ri emas deyishgan ba'zi ulamolar. Lekin bu dalilga Sa'duddin Taftazoniy rahmatullohi alayhi rozi emas. Ya'ni u zot aytadilarki, va fihi nazar. Bunda biroz mulohaza bor.
لِأَنَّ الْكَلَامَ فِي الرُّؤْيَةِ بِحَاسَّةِ الْبَصَرِ. Çünkü bu yerdeki ihtilaf kılınıyorken, tartışılıyorken mesele aynen kuz bilen kuruş hakkında ketiyor. Allah Teala'nın bizni kuruşu kuz degen vasıta bilen bu miydi? Şunu üçün bunu bunga nima qilish, qiyos qilish, dalil qilish to'g'ri emas deganlar. Fa in qil. Demak, xulosa nima bo'ldi? Bandalar oxiratda Alloh taoloni ko'radilar. Bu ko'rish uchun nima shart emas? Masofa bo'lish shart emas, ro'baroda bo'lish shart emas deyildi. Va hokazo ular sanagan shartlarning birortasi lozim emas deyildi. Şunda Mu'tazililer tarafından yana bir takdiri itiraz buluşu mümkün. لَوْ كَانَ جَائِزَ الرُّؤْيَةِ. Eğer Allah subhanahu wa ta'ala kuruluşu caiz bu gene de. وَالْحَاسَةُ سَلِيمَ. Ve kuruş hissimiz yani közümüz salamat bulsa ve başka şartlar hem mevcut bulsa لَوَجَبَ اَيُّرَى. Onda Allah Teala'nın kuruluşu vacip bugün bu kadar. Hazır mesela şunu yapmaz mı? Hop, Allah Teala kuruladı mı degen savolga biz ha deyapmiz. Mu'taziler aytibdi ki nima geldiyse biz ko'zimiz bilan Allah Teala'nı kuramiz. Deyatken bo'lsak, şunda ular tarafından e'tiroz bildirilyapti ki madami ki ana o narsalarning birortasi şart bo'lmasa, ro'barama ro'bara bo'lish şart bo'lmasa, masofa bo'lish şart bo'lmasa, unda hozir ham ko'rilish kerak. Tushunyapmizmi? Modomiki shu ko'z bor, hozir ham Alloh bor, mana shartlar lozim emas ekan, ko'rilish kerak hozir ham. Nega biz hozir ko'rmayapmiz? Ko'rilish vojib bo'lib qolardi hozir, deyishdi. Agar yo'q desa, mana shu shartlar lozim bo'lmasa-da, lekin biz dünyada ko'rmasligimiz joiz deyilsa bu nimaga o'xshaydi? Lajaza ayyakuna bihadratina jabalun shahiqa la naraha. Oldimizda katta bitta tog' turibdi. Ko'zimiz sog'lom. Tog' oldimizda, lekin biz uni ko'rmasligimiz ham joiz deganga o'xshash bo'lmaydimi bu? Bundoq deyish bu safsata-ku. Ya'ni sizlar yo anavlarni shart denglar biz aytayotgan narsani, agar shart demasalaring, hozir Alloh taoloni ko'rish vojib degan nima mulohaza yuzaga chiqib qolardi. Ya'ni misol qilib aytayaptilarki, ko'zimiz sog'lom bo'lsa, yonimizda tog' turgan bo'lsa, biz uni ko'rmasligimiz qanaqa mumkin? Ko'rishimiz kerak-ku. Deyil. Shunda ulamolarimiz bunga javob berib aytayaptilarki, qulna mamnu'. Ya'ni ko'z salomat bo'lsa, ko'riladigan narsa ham mavjud bo'lsa, o'sha paytda ko'rilish lozim bo'ladi, vojib bo'ladi deyish bu man qilingan. Lozim emas bu. Nimaga? Fa inna ru'yata 'indana bi xalqillahi ta'ala. Chunki ko'rish bizning nazdimizda Alloh taoloning yaratishi bilan bo'ladi. Tushunyapmiz, narsalarni paydo bo'lishi qandoq bo'ladi degan masalada o'sha qadimgi faylasuflarni qarashlari ularni o'zida shu xususiyat bo'lgan. O'sha xususiyat bo'lganligi e'tibordan u nargisiga ta'sir o'tkazishi vojib bo'ladi. Masalan, olovni o'zida kuydiruvchilik xususiyati bor. Olovga qog'ozmi shunga o'xshash narsa yaqinlashtirilsa, kuydirishi vojib bo'ladi deyishdi. Mu'tazillarning e'tiqodiga ko'ra, olovga Alloh taolo shu xususiyatni berib qo'ygan, olib qo'ysa kuydira olmaydi-ku, lekin unga berib qo'yganligi e'tibordan u kuydiraveradi. Lekin bizning e'tiqodimizga ko'ra, unga berib ham qo'ygan emas, balki Alloh taolo o'sha paytda uni yaratadi. Xohlasa yaratmaydi. Bunga o'sha Ibrohim alayhissalomni olovga tushgan paytlarida kuymay qolganliklari misol qilib keltiriladi. Demak, ko'rish ham shu ma'noda ko'zimiz sog'lom bo'lsa, ko'riladigan narsa mavjud, bor. O'sha paytda ko'rishimiz vojib bo'ladimi desa, vojib bo'lmaydi, joiz bo'ladi. Ya'ni vojib bilan joiz o'rtasida juda katta farq bor, deyapmiz Xo'jaxonov. Qaysi bir narsa bor bo'lsa, ko'rilishi joiz. Alloh taolo uni ko'rishni bandada nimasi bor, yaratishi mumkin, deyapmiz. Xo'p.
Fela tecibu inda ijtimai şerait. Oşa şartlar topilgan paytda ham ko'rish vacibligi yuzaga chiqmaydi. Vacib bo'lmaydi. Xo'p. Va min as-sam'iyat. O'tgan darsimizda mu'tazililar Alloh taoloni ko'rish joiz emas deb e'tiqod qilishadi va bunga bir qancha dalillari bor. O'sha dalillarning ichida haligi aqliy dalillarning eng kuchlisi mana bu deb o'tgan edik. Endi o'shanga atf. Ularning sam'iy dalillardan eng kuchlisi mana bu dalil hisoblanadi. La tudrikuhul absar. Demak, mu'tazilar aytishadiki, banda Alloh taoloni ko'rishi joiz emas. Nimaga desa, Qur'onda bunga dalil bor. Oyat kerimada ko'zlar uni idrok qila olmaydilar degan. Va huwa yudrikul absara, u ko'zlarni idrok qiladi deyilgan. Mana shu dalil mu'tazililarni naqli, eng kuchli naqli dalillari hisoblanadi. Bunga hali biz o'zimizni e'tiqodimizni aytganimizdan keyin narigi taraf keltirgan dalillarga ham nima qilishimiz kerak? Javob berishimiz kerak. Biz qanaqa tushunamiz uni? Wal javob ba'uda taslimu kaunil absar lil istigroq. Ular qanaqa dalillanishyapti? Dalillanishgani la tudrikuhu al absaru. Absordagi alif lam istigroqiya deyishyapti. Agar alif lam istigroqiya bo'lsa ma'no nima bo'lardi? İstigraqiyya alflamı bu zamanı nöme bulardı? Hammasını, bir arada fardını kaldırmasından. Mesela, خُلِقَ الْاِنْسَانُ ضَعِيفَ deyilgen olsa, el-insan, hemen insan zayıflik var onda. Hop, ular, mana şu el-absardaki alflam istigraqiyya, şunge kure, bu ayet nömen ifadeleydi, bir arada köz Allah Teala'nı görmeydi, degen mananı ifadeleydi. Endi bunga javob berilyaptiki, bu alif lomni istigroqiya ekanligiga taslim bo'lish ehtimoldan yiroqmi? Taslim bo'linmaydi bunga. Alif lom istigroqiya emas. Bo'lmasa nima? Desa, alif lom bu yerda jinsiya ma'nosida keladi. Jinsiya ma'nosida bo'lsa nima bo'lardi? Unda jinsi nazarda tutuladı, onu hammasi emas. Mesela, ar-rajul aqwa min al-mar'ati deyilnadigan bo'lsa, erkek ayoldan kuchliroq. Ama bu degani, hamma erkek hamma ayoldan kuchli degani emas, balki erkek cinsi ayol cinsidan kuchli. Ama ayollarning ichida erkekdan ko'ra kuchliroq ayol bo'lishi mumkin. Erkeklerin içinde ayoldan zayıfroq ayol erkek bo'lishi mumkin. Nimaga? Cins e'tibor olinyapti. Shuning uchun bu yerda istigroqiya ekanligi jihatidan ular, ya'ni bu istigroqiya deb dalillanishgan bo'lsa, ulamolarimiz aytadilarki, istigroqiya ekanligiga taslim bo'lish ehtimoldan yiroq. Ikkinchisi, va ifadatihi umum as-salb la salbal umum. Va bu oyatni salbul umum emas, balki umumus salbni ifodalashi ham ehtimoldan yiroq. Umumus salb bor ekan, salbul umum bor ekan. Umumus salb bu mu'tazililarni qarash. Salbul umum bizni qarashimiz. Nima degani? Umumus salb bo'lsa, la tudrikuhul absorni umumus salb deb ma'no beradigan bo'lsa, birorta ko'zlar idroq qila olmaydi degan ma'no bo'ladi. Agar salbul umum beriladigan bo'lsa, hamma ko'zlar idroq qila olmaydi degan ma'no bo'ladi. O'rtasidagi farq masalan o'zbek tilida ham xuddi shunaqa tushuniladi. Masalan, darsni hamma eshituvchilar tushunishmadi deyilsa, birortasi ham tushunmadi deb tushuniladimi? Uni ham tushunish mumkin. Lekin ikkinchi asl ma'nosi
hamma tushunilma, darsni hamma o'quvchilar, hamma eshituvchilar tushunmadi degani, hammasi 100% tushunmadi, ammo ularni ichida tushunganlari ham bor. Hamma tushunmadi degan. Yoki hamma darsga kelmadi desa, 100% kelmadi emas, kelganlar bor, lekin 100% emas. Mu'tazililarning tushunishi nima bo'ldi shu joyda? Hamma Ya'ni la tudrikuhul absar degani birorta ko'z idrok qila olmaydi degan ma'noni aytishyapti. Bizda esa hamma ko'zlar idrok qila olmaydi. Haqiqatan bu to'g'ri. Kofirlar idrok qila olmaydi, mu'minlar ya'ni ko'radilar. Bu yerda agar ko'rish ma'nosida aytiladigan bo'lsa. Hop, uchinchisi va kaunil idrok huwa ru'ya mutlaqan. La ru'ya ala wajhil ihatati bi jawanibil mar'i. Va yana shu yerda idrok aytilgan, ko'rish aytilmagan-ku. Mana shu yerdagi idrokni mutlaq ko'rish ekaniga taslim bo'lish ham ehtimoldan yiroq. Tushunyapmizmi? Ya'ni balki mana bu ma'nodan bo'lmasdan, ko'riladigan narsani taraflarini ihota qilish ma'nosida emas, balki mutlaq nima qilish ma'nosida, ko'rish ma'nosida. Qarang. Biz mana uni hozir ko'rish boshqa narsa ekan, idrok qilish boshqa narsa ekan. Idrok qilish nima desa, mana uni hozir ham ko'rayapmiz, ham nima qilyapmiz? Idrok qilyapmiz. Idrok qilish ko'riladigan narsani taraflari bilan to'liq qamrab olishga idrok qilish deyilar ekan. Ko'rishchi, ko'rish u taraflar emas, mutlaq ko'riladigan narsani mutlaq ko'rish. Masalan, hozir kunduz kunimi? Kunduz kunini biz hozir ko'rayapmiz. Kunduz ekanligini ko'rayapmiz. Lekin idrok qila olmayapmiz. Qayerdan qayergacha kunduz hozir? Uni idrok qila olmayapmiz. Ihota yo'q. Demak, bu joyda la tudrikuhul absor degani taraflari bilan ihota qilish ma'nosidami, mutlaq ko'rish ma'nosidami? Agar shuni oladigan bo'lsak, biz aytayapmizki, bu yerda idrok qilish ma'nosida, ya'ni ko'zlar uni idrok qila olmaydi, zotan Zero u zot idrok qilinadigan zot emas. Idrok qilinadigan narsa jismlar, ma'noda chegarasi bor narsalar bo'ladi. Shuning uchun ular idrok ma'nosida emas, balki ko'rish ma'nosida deyishdi. U ko'rish ma'nosida kelganligiga taslim bo'lish ehtimoldan yiroq. 4-chi mulohaza annahu la dalalata fihi ala umumil awqat wal ahwal. Farazan mayli ko'rish ma'nosida degandek. La tudrikul absar degani, la tarahul absar degan ma'noda deb tushunilgan taqdirda ham bu hamma vaqtlarda, hamma holatlarga tegishli ekanligiga dalolat yo'q. Masalan, la tudrikul absar, la tarahul absar degani dunyoda ko'zlar ko'ra olmaydi deyish mumkin, lekin oxiratda ko'radilar deb tushunish mumkin. Bu dunyoga ham tegishli, oxiratga ham tegishli ekanligiga nima yo'q? Dalolat yo'q. Tushunyapmizmi? Xo'p. Wa qad yustadallu bil aya ala jawazir ru'ya. Hozir Mu'tazilalar la tudrikuhul absar oyatini bandalar oxiratda Alloh taoloni ko'rishlari joiz emasligiga dalil qilib keltirishdi. Biz bunga 4 ta javob berdik. Endi ba'zi ulamolar bu oyatni aksiga Alloh taoloni ko'rish joizligiga hujjat qilib keltirishgan. Tushunyapmiz? Nargi taraf ko'rish mumkin emasligiga dalil qilishgan bo'lsa, aksiga balki bu oyatni ko'rish joiz ekanligiga ham ulamolarimiz hujjat qilishgan. إذ لو امتنعت لما حصل التمدح بنفيها زيرا qanaqasiga hujjat bo'ladi agar ko'rish haqiqatan aqlan mumkin bo'lmaganida buni ko'rishni inkori bilan tamadduh madh qilish ya'ni o'zini madh qilish yuzaga chiqmay qolar tushunyapmizmi? Agar al voqelikdagi misoli masalan umuman o'zi
u narsa yo'q bo'lsa, odatda u bilan maqtov bo'lmaydi. Masalan, bir kishi tug'ma ko'r bo'lsa, uni nomahramga biror marta ko'zi tushmagani madh bo'ladimi uni? O'zi tug'ma ko'r. Biror marta ham nomahramga ko'zi tushmagan ekan, shu bilan madh qilish mumkinmi? Desa, g'olib to'g'ri emas. Madh qilinmaydi. Nimaga? Chunki o'zi yo'q u narsada. Lekin mutlaqo mumkin emasmi desa, bir e'tibordan mumkin ham aslida. Haqiqatan ham dedi, ikkinchi e'tibordan olib qaraladigan bo'lsa, mayli tug'ma ko'rdir, lekin qaramagan-ku baribir u. Shundan salomat-ku baribir u. Deyish mumkin, lekin bu ikkinchi ehtimoldan yiroqroq. Asl ma'no odatda bu bilan madh qilinmaydi. Masalan tushungan bo'lsak, agar haqiqatan Alloh taolo ko'rilmaganida edi, la tudrikul absor degani madh bo'lmay qolardi. Kalma adum masalan, nomavjud narsa la yumdahu bi adami ru'yatihi limtina'iha. Ali o'zi nomavjud bo'lsa, u ko'rilmaydi deb maqtalinmaydi-ku. Maqtalish bo'lmaydi unda. O'zi nomavjud bo'lgani uchun o'zi ko'rilishi salohiyatli emas. Va innama tamadduh madh qilish qachon bo'ladi? Fi annahu tumkin ru'yatuhu va la yura. Ko'rilishi mumkin bo'ladi-yu, lekin ko'rilmaydi. Lit tamannu' va ta'azzuz bi hijabil kibriya. Ana haligi o'zini azizligini, o'zini qolganlardan to'silishini ala kibriyo e'tiboridan e'loni ma'nosida bo'lsa, bu madh bo'ladi. Ya'ni ko'rilishi mumkin u, lekin ko'rilmayapti hozir. Nimaga? O'zini ulug'ligi e'tiboridan ko'rilmayapti. To'g'ri bo'ladi. Bu albatta hali hamma ulamolar buni keltirishmagan. Ikkinchi tarafi ham bo'lishi e'tibordan ba'zi ulamolar keltirganlar bu madhni. Va qad ja'alna al-idrok ibaratan anir ru'ya ala wajhi al-ihatati bil jawanib wal hudud fa dalalatu al-aya ala jawaz ar-ru'ya bal tahaqquqiha azharu. Xo'p, va in ja'alna, agar biz oyatdagi idrokni nimadan iborat desak, ko'riladigan narsani taraflarini, chegaralarini ihota qilib olishdan iborat deydigan bo'lsak, bu oyatni ko'rishga dalolat qilishi, ko'rish joiz ekanligiga dalolat qilishi, balki ko'rishni haq ekanligiga nima qilishi, ifodalashi, dalolat qilishi zohirroq bo'ladi. Tushundikmi? La tudrikul absor degani ko'zlar uni idrok qila olmaydi degani, ko'radi ko'zlar, lekin idrok qila olmaydi degan ma'no tushundi. Hamma ko'z ham ko'rolmaydi degan ma'no. U tepadagi oyat. Bu ham shunaqa, lekin bu yerdagi hozir idrok haqida gap ketyapti-da hozir gapimiz. Siz hozir la tudrikuhuni la tarohu ma'nosida bo'lsa shu. Siz aytayotganingiz. Lekin idrokning o'zi nima desa, ko'zlar ko'radi, lekin idrok qilmaydi. Ko'rish bilan idrok qilish o'rtasida farq bormi? Ha. Nima farq bor? Ko'rish aligidek mutlaq. Aligi taraflarni ihota qilishga ham, qilmaslikka ham ishlatiladi. Masalan, biz hozir kunduzni ko'ryapmiz, taraflarni ihota qilmasdan. Mana uni bir-birimizni ko'ryapmiz, ham ko'rish, ham nima bor? Idrok qilish bor. Alloh taoloni demak, o'rtasida farq bor desak, idrok qilinmaydi Alloh taolo desa, ko'riladi degan ma'no chiqadi. Li'anna al-ma'na anna Alloh taolo ma'a kaunihi mar'iyan, ya'ni ma'no shunaqa bo'ladiki, Alloh taolo ko'riladigan bo'lishi bilan birgalikda la yudraku bil absar, ko'zlar bilan idrok qilinmaydi. Nimaga? Li ta'alihi anit tanahi, nihoyalanishdan oliy bo'lganligi uchun, val ittisof bil hudud val javanib, chegaralar, taraflar bilan sifatlanishdan oliy bo'lganiga ko'ra. Xo'p, mana shu joygacha mu'tazililarni ko'rish, Alloh taoloni ko'rish mumkin emas degan qarashlariga bitta aqliy dalillari, bitta naqliy dalillarini ko'rib o'tdik. Yana bitta naqliy dalillardan biri
أن الآيات الواردة في سؤال الرؤيا مقرونة بالاستعظام والاستكبار. Kürüş surovi haqida kelgan oyat karimalar bu ishni juda katta sanash, juda ulkan ulug' ish sanash ma'nosi bilan birikib kelgan. Shunga ko'ra bu nimani ifodalaydi? Demak, ko'rish nimaligini mumkin emasligini ifodalaydi, dedilar. Mana oyat karimada va qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alayna almalaika aw nara rabbana deyishgan. Laqad istakbaru fi anfusihim va ataw utuwan kabira. Mana shu yerda ular tug'yonga ketganlari aytilgan. Agar Rabbimizni o'z ko'zimiz bilan ko'rganimizda edi degan gaplari oyat karimada ular tug'yonga ketdilar degan nima ma'nolar bilan birga keltirilgan. Mu'tazillarning bu dalillari, bu dalillarni tushundiki, ular aytishadiki, ko'rish mumkin emas, chunki qayerda Alloh taoloni ko'rishga so'rovi kelgan bo'lsa, bu ishni juda katta ekanligini, bu ishni mana hozir o'qigan oyatimizda so'raganlarni g'uluvga ketganliklari aytilgan. Shunga ko'ra, bu ko'rish mumkin emasligini ifodalaydi, deyishgan. Bunga javob anna zalik lit'annutihim va inadihim fi talabiha. Bu yerdagi bu ishni katta sanalishi, ularni qaysarliklari, shu ko'rishni talab qilishda qattiq turib olishlari e'tibordan aytilgan. La limtina'iha ko'rish mumkin emasligi e'tibordan emas. Va illa agar shundoq bo'lmasa, lamana'ahum Musa alayhisalam an zalik. Musa alayhisalam bu narsadan ularni qaytargan bo'lardilar. Ya'ni payg'ambarlarning asosiy vazifalari Alloh taoloni nimaga ummatlariga tanishtirish, sifatlarini bayon qilib berish. Kama fa'ala hayna sa'alu ayyaj 'ala lahum aliha. Qarang, Musa alayhisalomning qavmi johillik bilan nima deb so'rashgandi? Bizga ham bir iloh qilib bergin deb so'rashganida Musa alayhisalom ularga nima deb javob berganlar? Innakum qaumun tajhalun deb javob berganlar. Sizlar johil qavmsizlardi. Va hada Musa alayhisalomni mana shu ularni bu ishdan mana shu tarzda man qilishlari mushirun bi imkani ru'yati fi dunya. Dunyoda nimani Alloh taoloni ko'rish mumkin ekanligini ham his qildiradi. ولهذا شنين اچن هم اختلف الصحابة رضي الله عنهم في أن النبي صلى الله عليه وسلم هل رأى ربه ليلة المعراج أم لا شنين اچن هم صحابة اكرام لار معراج كيچاسه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى اوز كوزلاره بلن كور أم لار يا كي كور مك أم لار منا شو مسألة ده صحابة لار ارتسته حتى كبار صحابة لار ارتسته اختلاف بغن عائشة رضي الله عنها نما ديگن لار ko'rmaganlar deganlar, lekin Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu ko'rganlar deganlar. Bu aqidadagi aqidaviy masala, lekin aqidadagi far'iy masala hisoblanadi. Ya'ni bu bilan hukm sobit bo'lmaydi degan masala hisoblanadi. Wal ixtilaf fil wuqu', demak, shu ish bo'lganmi, bo'lmaganmi deb sahobalarni tortishishlarini, ixtilof qilishlarini o'zi dalilul imkon, bu ishni mumkin ekanligiga dalil hisoblanadi. Hojaxonov nima ish haqida tortishish mumkin? Aslida bo'lishi mumkin bo'lsa tortishiladi. Bo'lishi mumkin emas narsa haqida nima bo'lmaydi? Ixtilof bo'lmaydi. Ana shu yergacha o'tganlarimizning xulosasi biz ahli sunna va jamoa Alloh taoloni jannatga kirgan mu'minlar jannatdan turib ko'radilar deb e'tiqod qilamiz. Bunga naqliy, aqliy dalillarimiz bor. Bu e'tiqodimizga qarshi chiqqanlarning ham aqliy naqli dalillari bor. Ularni demak hozir o'qib o'tganimiz, o'tgan darsda o'qiganimiz dalillar bilan javoblar berilgan. Yana bir masala qoldi. U masala ham bo'lsa, Alloh taoloni tushda ko'rish joizmi? Hozir oxiratda ko'rish haqida ixtilof bo'ldi ahli sunna bilan mu'tazililar o'rtasida.
Endi tushda ko'rish masalasida ahli sunnaning ichida ixtilof bor. Ba'zi ulamolar ko'rish joiz emas deyshgan, ba'zi ulamolar joiz deyshgan. Amma ru'yatu fil manam, amma Alloh taoloni tushda ko'rish masalasiga kelinadigan bo'lsa, ko'plab salaflardan bu tushda ko'rish masalasi hikoya qilingan. Va la khafa fi annaha naw'u mushahadatin takunu bil qalb dun al ayn. Ayn. Sa'duddin Taftazoni rahmatullohi aytadilar ki, tushda ko'rish hech bir maxfiyligi yo'qki, bu qalb bilan mushohada qilish navlaridan hisoblanadi. Ko'z bilan ko'rish emas bu. Shuning uchun bunda ortiqcha ixtilof yo'q. Mana İmom Azam rahmatullohi alayhi tushlarda ko'rganliklari naql qilingan, İmom Ahmadni tushlarda ko'rganliklari naql qilingan, buni sunniy aqidalarda ham ajoyib qissalari bilan batafsil bayon qilingan. Qorilardan Hamza degan qori tushida Alloh taologa Qur'oni Karimni boshidan oxirigacha o'qib bergani rivoyat qilingan. Bu rivoyatlar bor, faqat bu rivoyatlar mutawatir bo'lmaganligi e'tiboriga ko'ra kimdir ishonsa, qabul qilsa, ya'ni o'zini ishi ikkinchi bir odam uni qabul qilmasa, u ham demak ahli sunna va jamoa ulamolarini tutgan yo'llar. Bunda demek ihtilaf var. Peki. Hop. Hadi. Ben cennete girdiğimde derler cennette durup kurar. Bu yani Allah uşa cennette yani manan kilitip çıkarmıyor. Uşan şu cennetten değişken de bazı ulama. O zaman cennette deysek bendelerge makam veri yapmazdı. Mesela şimdi ustazda hanede kurdum dese iki kıl manan çünüş mümkün de o zaman hanede duruyor halimde ya ki ustaz hanede duruyor halimde. Xonadan desa to'g'riroq bo'ladi bu yerda. Hozir bu masalaga tegishli joyda. Ha. Tushunarlar? Hop. Tushunarlik bo'lsa, keyingi mavzuga o'tamiz. Keyingi mavzumiz aqida ilmida, kalom ilmida eng ko'p bahs munozaralarga sabab bo'lgan va dastlabki ixtilof qilingan masalalardan biri bandalarning fe'llari haqidagi masala. Bandalar fe'llarini o'zlari yaratadilarmi yoki Alloh yaratadimi? Bu eng birinchi ixtilof qilingan masalalardan biri hisoblanadi. البحث في افعال عباد الله اللهنى بندلارنى فيلارى بارسدكى بحس عمر نسفي رحمه الله عليه تدلركى والله تعالى خالق لافعال العباد كلها من الكفر والايمان والطاعه والعصيان الله تعالى بندلارنى بارچا فيلارنى كفر ايمان طاعه عصيان بارچلارنى يراتوچسىدىر دمك banda iymon keltirsa shu iymonini ham Alloh yaratgan bo'ladi, kufr keltirsa kufrini ham. Banda to'at qilsa o'sha to'atini ham Alloh yaratgan, ma'siyat qilsa ma'siyatini ham Alloh yaratgan deb e'tiqod qilamiz. La kama za'amatil mu'tazilatu, mu'tazillar hisoblagandek emas, annal abda xoliqun li af'alihi. Banda o'zini fe'llarini o'zi yaratuvchisi deb hisoblashgan undoq emas. وقد كانت الاوائل منهم ulardan mu'tazililardan hoca xonif mu'tazililarni avvalgilari xob yataha shawna an itlaq lafz al khaliq ala al abd wa yaktafuna bi lafz al mujid wal muhtari' wa nahwi zalik etwa birayotgan bo'lsak hozir Xoliq degan so'z ishlatilyapti. Banda o'zini fe'lini xoliqi o'zimi degan savolga Mu'tazilar ha deydi. Avval boshdan shunaqa deyshganmi bular desa, dastlab bu masalalar ko'tarilayotgan paytida dastlabki Mu'tazilar bu gapni ishlatishdan cho'chishgan, ishlatishdan tiyilishgan, saqlanishgan.
Yani ben de gel nispeten Halik degen isimle işletişki. Yaratuvchi degen isimle işletişki. O'rniga nima ishlatishgan desa, mucit degan so'zni ishlatishgan. Ya'ni vujudga keltiruvchi, ixtiro qiluvchi degan so'zni ishlatishgan. Ya'ni bundan xoliq degan ma'no nazarda tutishyapti. Wa hayna ra'al jubba'i wa atba'uhu, jubba'i bu mu'tazili yetakchilardan biri. U va unga ergashganlar hammasining ma'nosi bir ekanligini mulohaza qilishdi. Mucit dedi nima-yu, muxtariya dedi nima? O'z mujid deganda ham nima nazarda tutgan bo'lsa, xoliq degan ma'no nazarda tutgan bo'lsa. Birligini mulohaza qilishdi-da, ma'no nima edi? Al-muhrij minal adam ilal vujud. Mujidning ma'nosi yo'qlikdan borliqqa chiqaruvchi degan ma'no edi. Tajasaru ala itloqi lafzil xoliq. Ana shundan keyin jasorat ko'rsatishdi xoliq degan ismni bandaga nisbatan ham ishlatishga. Demak, shu joygacha o'tganimiz ahli sunna val jamoa e'tiqodiga ko'ra bandalarni fe'llarini ham Alloh yaratadi. Ya'ni qolgan narsalar haqida ixtilof bo'lmayapti hozir. Osmonni kim yaratgan desa, Alloh yaratgan deyapti. Yerni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Lekin bandani fe'linichi, banda qo'lini ko'tardi, tushirdi, savob ishni qildi, gunoh ishini qo'li bilan sodir etdi. Shuni kim yaratadi degan savolga nimalar? Mu'tazililar bandani o'zi yaratadi deyishdi. Ahli sunna val jamoa Alloh yaratadi deyishdi. Ahli sunna val jamoaning bu e'tiqodiga bir qancha dalillari bor, hujjatlari bor. Birinchisi, annal abd law kana xoliqan li af'alihi. Xo'p, diqqat qilamiz. Agar ularga e'tiroz ma'nosida hujjatlar keltiryapmiz. Agar banda xoliqan li af'alihi o'zini fe'llarini o'zi yaratuvchisi bo'lganda lakana aliman bi tafasiliha unda nima bo'lardi fe'lini tafsilotlarini nima bo'lardi nima bo'lardi tafsilotlarni bilgan bo'lar hop bu nima degani masalan mu'tazililarni qarashiga ko'ra xo'jaxonim masalan birov uy qusirayotgan bo'lsa uxlash degan fe'lini o'zi yaratib oladigan bo'lsa uxlayotgan paytimda falon nimalar bo'ldi falon asablarim faloncha bo'ldi yoyildi falonchasi faloncha rohatlandi shu e'tibordan uyqu degan ish nima bo'ldi degan yuzaga keldi degan narsani anglash kerak. Ha, uxlayotgan odam his qiladimi shuni masalan, qaysi asab tolasi qanaqa bo'shashganini yu qaysisi bo'shashmaganini his qila oladimi? Yo'q. Demak, nima masakan, uyqu degan fe'lni banda o'zini nima qilmasakan, yaratmasakan. Darurata anna ijada shay nimaga bunaqa deyasiz desa chunki bir narsani vujudga keltirish bil qudra val ixtiyor qudrat va ixtiyor bilan vujudga keltirish la yakuna illa kadalik faqat shunaqa bo'ladi ya'ni xohlab turib shu narsani kimki vujudga keltirgan bo'lsa uni tafsilotlarini bilish kerak bo'ladi bo'lmasa u nima xohlab yaratgan bo'lmaydi va lazimu batilun buni lozimi ya'ni banda shu narsalarni tafsilotini biladi-da deyish bu botildir fa innal mashya masalan misol yurishni oladigan bo'lsak min mawdi'in ila mawdi'in bir o'rindan ikkinchi bir o'ringa yurishni oladigan bo'lsak qad yashtamilu ala sakanatin mutakhallilatin va ala harakatin ba'dihha asra'u va ba'dihha abta'u yurish degan narsani hozir zehnimizga keltiryapmizmi? Yurish nima degan desa, mana bu joydan ana bu joygacha nechadir qadam tashlab borish. Masalan. Shuni agar banda yaratgan bo'lganida uni tafsilotlarini bilgan bo'lardi. Ya'ni tafsilotlar degan shu joydan o'sha joygacha borishda harakatlar bor, to'xtalishlar bor. Qadamni olyapmiz-da masalan. Hozir mana yurib borayotgan paytimizda bitta qadamni mana bu joyga to'xtayaptimi qadam? To'xtab, ikkinchi qadam nariga qo'tayapti. Demak, shu joydan u joygacha borguncha qanchadir to'xtalish bor, qanchadir
nima siljish bor. Va harakatlarning ham ba'zilari sekinroq, ba'zilari tezroq. Va la shu'ura lil mashi bidalik. Yurayotgan odam uni hisam qilmaydi-ku, men hozir mana uncha to'xtaldim, mana uncha yurdim, mana u harakatim nargisdan tezroq degan narsani his qilmaydi u, bilmaydi. Va laysa hada zuhulan anil ilm. Bu degani aslida bilardi-yu, e'tiborga olmagani jihatdan unutdi degani emas. Ballau suila lam ya'lam. Balki so'ralsa, mana hozir siz shu yerdan shu yergacha yuryapsiz, shuni qanchasi to'xtalish bo'ldi, qancha harakatlanish bo'ldi, qaysi harakat qaysidan tezroq qancha bo'ldi desa, buni bila olmaydi. Va hada fi azhari af'alihi. Bu endi bandani fe'llarini zohirlarida, tashqi qo'lini harakatlanishi, oyog'ini harakatlanishi singarlarida. Amma idza ta'ammalta fi harakati a'dohi, agar uni a'zolarini harakatlarini ta'ammul qilib ko'radigan bo'lsangiz, fil mashi yurishda, wal akhdi ushlashda, wal batish bir narsani hali changallashda va shu singari narsalarda ma yahtaju ilayhi min tahrikil adolat va tamdidil asobat, unda nima haligi muskullarini harakatlantirishga muhtoj bo'linadi. Nimalarni asab nima deymiz, asobni paylarini cho'zishga muhtoj bo'linadi. Va nahvidalik. Fal amru azhar, bunda yana ham ish zohirroqdir. Tushunyapmiz-a? Ya'ni biz hozir ana u yurishni olyapmiz tashqi tarafida. Farazan qo'lni ko'targan paytimizda qaysi muskulimiz qancha cho'zildi? Qaysisi qancha tortildi, uni biz aslo bila olmaymiz. Bu nimani bildiradi? Bu biz fe'llarimizni yaratuvchisi emasligimizni. Unga bandaga nisbatan yaratuvchi degan so'z ishlatish to'g'ri emasligini ifodalaydi. Ikkinchi dalil an-nususul varidatu fi zalik, bu borada kelgan naslar. Ka qawlihi wallohu xalaqakum va ma ta'malun. Hozir birinchisi aqliy dalil keltirdik. Naqlda ham bor dalilimiz deyapmiz. Wallohu xalaqakum va ma ta'malun. Alloh sizlarni va nimani yaratgan va ma ta'malun. Sizlarni qilishlaringni, sizlarni bajarishlaringni ham Alloh yaratgan. Ay amalakum. Sizlarni ham, sizlarni bajarishlaringni ham Alloh yaratgan. Annama masdariyatun. Qachon shu ma'no bo'ladi? Xo'jaxonov. Qachon Alloh sizlarni ham, sizlarni bajarishlaringni ham yaratgan degan ma'no bo'ladi? Moga masdar ma'nosi berilsa. Li'alla yuhtaj ila hazfi zamir. Nimaga ma mavsul emas? Mavsula ma'nosini ham berish mumkinmi? Ha, berish mumkin. Unda nima ma'no bo'ladi? Alloh sizlarni ham siz va yana shunday narsaniki sizlar uni nima qilgan? Bajargan. O'sha narsani ham Alloh yaratgan degan ma'no bo'ladi. Lekin bu yerdagi ma masdariya ma'nosi deyaptilar. Mavsula ma'nosida emas. Agar mavsula ma'nosida beriladigan bo'lsa, bir zamirni hazf qilishga ehtiyoj tug'iladi. O'shanga tug'ilmaslik uchun nima qilinish kerak? Masdar ma'nosini berish kerak. Xo'p, hazf qilinsa nima bo'pti desa, zohir aslida hali usulda zohir degan bahs qilinadi. Zohir agar boshqa bir nima bo'lmasa, ehtiyoj bo'lmasa, zarurat bo'lmasa, boshqa ma'noga burish to'g'ri bo'lmaydi. O'zi qolish kerak. Afzali shu bo'ladi. Endi agar mana bu joyda moga masdariya ma'nosini beriladigan bo'lsa, wallohu xalaqakum va ma ta'malunahu, moga qaytadigan bitta zamir bo'lishi kerak. Shunday narsaniki sizlar uni qilgan, bajargan narsani ham Alloh yaratgan degan ma'no bo'lishi kerak.
Mastar manasını bilsek, mana tushunarli bo'lib turadigan bo'lsa, shu zohir bo'ladigan bo'lsa, zarurat yo'q narga tarafga o'tishga. Nimani? Zamir hazr qilinishni taqozo qiladigan mavzularga o'tishga. Va yashtamilul af'al va endi bu nimani ham o'z ichiga qamrab oladi? Bandalarning fe'llarini ham o'z ichiga qamrab oladi. Ya'ni Alloh sizlarni ham yaratgan وَمَا تَعْمَلُونَ sizlarni nimalaringizni fe'llaringizni ham Alloh yaratgan degan ma'no bo'ladi. لِأَنَّ إِذَا قُلْنَا أَفْعَالُ الْعِبَادِ مَخْلُوقَةٌ لِلَّهِ تَعَالَى agar biz bandalarni fe'llari Allohni yaratgan narsasi desek yoki bandani yaratgan narsasi desek lam nurid bil fi'l bu joyda fe'ldan al ma'nal masdari masdari ma'nosini nazarda tutmaymiz. Allazi huval ijod val iqo' bo'lgan u ma'noni nazarda tutmayapmiz. Balil hasilu bil masdar. Balki masdar bilan hosil bo'lgan ma'noni nazarda tutayotgan bo'lamiz. Huva u narsa nima desa, muta'allaqul ijod val iqo' ana u ijod, ana u ya'ni vujudga keltirish, voqe qilish bog'langan narsani nazarda tutayotgan bo'lamiz. Ani ma nushahiduhu min al-harakat ya'ni ana u harakatlarni, ana u sakanatlarni masalan nazarda tutayotgan bo'lamiz. Ya'ni Alloh sizlarni ham yaratgan va sizlarni nimalaringizni fe'llaringizni ham yaratgan deganda fe'ldan nima nazarda tutilyapti? Masalan, to'xtash, harakatlanishlarni ham Alloh yaratgan degan ma'no tushuniladi. Ya'ni Vallohu xalaqakum va ma ta'malundagi ma'ga masdariya ma'nosini bersa ham to'g'ri, ya'ni ahli sunna val jamoaning asosiy e'tiqodini ifodalaydi. Mausula ma'nosini berganda ham shu ma'noni ifodalaydi deyaptilar. Nimaga? Chunki mausula ma'nosini berganda ham nima? Shunaqangi narsaniki fe'l. U fe'l nima? Sizlar qilgan ishlar degan ma'no tushuniladi. Vali zuhul an hazihi nukta mana shu nuqtadan bee'tibor qolganliklari tufayli nuqtani nima deymiz? Ya'ni odatda zohiran ko'rib turilmagan, balki diqqat bilan e'tibor berib chiqarib olingan ma'noga nuqta ishlatiladi. Ya'ni mana bu joyda hozir masdariya ma'nosi bo'lsa ham yoki mavsula ma'nosi bo'lsa ham shu ma'no tushunilyapti dedik. O'sha mavsula ma'nosida bo'lganda ham ahli sunna val jamoaning e'tiqodini ifodalashi bu nuqta bu. Ya'ni diqqat bilan e'tibor beriladigan bo'lsa shu ma'no tushuniladi. Qod yutawahhamu annal istidlal bil aya mawqufun ala kawni ma masdariyatan. Gohida dilnada ba'zi ulamolarimiz shu yerdagi ma albatta masdariya ma'nosini berilishi kerak. Ahli sunna val jamoaning e'tiqodini ifodalash uchun deyishgan, lekin mavsula ma'nosini bersa ham shu ma'no ifodalanadi deganlar Sa'duddin Taftazoniy rahmatullohi alayh. Xo'p, va ka qawlihi ta'ala Allohu xoliqu kulli shay. Biz ikkinchi dalilimiz naqli dalilni keltirayotgan edik. Nima dedik? Bandalarni barcha fe'llarini Alloh yaratadi. Banda kasb qiladi xolos. Birinchi dalilimiz Allohu xalaqakum va ma ta'malun, yana bir dalilimiz Allohu xoliqu kulli shay. Alloh barcha shayni nimasidir? Yaratuvchisidir. Ay mumkinin barcha shayda murod nima ekan? Barcha mumkin narsalar. Savol, nima uchun mumkin deb qaytlanyapti? Alloh taoloni shay deyish joizmi, joiz emasmi savol? Joiz. Nima uchun mumkin deb qaytlanayotgan ekan? Ha, bu joyda nimalar vojib, muhollar chiqarib yuborish uchun faqatgina mumkin narsalarga qaytlanishi uchun ay shay'in mumkinin deyilgan. Bu nima bilan qaytlangan desa bidalalatil aql. Aql dalolati bilan qaytlangan bu narsa. Ya'ni hech qachon aql bilan naql bir-biriga qarama-qarshi kelmagan. Kelmaydi hech qachon.
Şunaqa tuyulishi mumkindir. Hech qachon qarama-qarshi kelmagan. Buni oldin ham gaplashgandik. Yana ham kengroq ma'lumot olish uchun Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhi intibahatul mufida fi hal ishtibahatil jadida nomli asarlarini o'qib qo'yish tavsiya qilinadi. Buni o'zbek tilidagi tarjimasi ham e'tiqodga e'tibor degan tarjima chiqqan. Shuni o'qib qo'yish tavsiya qilinadi. Nima deyilyapti demak, bidalalatil aql, aql dalolati bilan bu yerda şey mumkin narsalarni, barcha mumkin narsalarni yaratuvchisi Alloh taolo. Va fi'lul abd shay'un bandani fe'li ham shu shaylarning sirasiga kiradi, shunga ko'ra Alloh taolo uni ham yaratuvchisi hisoblanadi. Ka qawlihi ta'ala yana bir dalil, afama yakhluqu kaman la yakhluq. Yaratadigan zot yaratmaydigan singari bo'ladimi deyilgan. O'tiring. Fi maqomi tamadduh bil xoliqiyya. Bu yerda nima o'rinda keltirilgan? Yaratuvchilik bilan madh qilish o'rinda keltirilgan. Ya'ni Alloh taolo o'zini madh qilgan nima bilan? Yaratuvchi ekanligi bilan madh qilgan. Endi banda ham yaratuvchi bo'lsa, bu Allohga xos bo'lmay qolar. Va kauniha manatan li istihqoqil ibada va u ya'ni yaratuvchilik ibodatga haqdorlikni manoti hisoblanadi. Manoti e'tibordan keltirilgan. Ya'ni Alloh taolo nima uchun ibodatga haqli faqat u zot? Chunki u zot yaratuvchi. Boshqa yaratuvchi yo'q. Ana shuni madori asosi hisoblanadi. Aytilmaydiki la yuqalu fal qoil, ya'ni mu'tazillar tarafidan bunaqa mulohaza ham bildirilishi mumkin. Ya'ni mu'tazillar tarafidan emas, mana shu o'rinda nima deyildi? Alloh taoloning yaratuvchi ekanligi ibodatga haqli ekanligini asosi bo'ldi. Tushunyapmizmi? Banda ibodat qilinishga loyiq emas, faqat Alloh ibodat qilinishga loyiq. Nimaga desa, chunki u yaratuvchi. Shunda savol tug'iladi. Mu'tazillar bandani ham yaratuvchi degan bo'lsa, mushrik bo'lmaydimi mu'tazillar? Kofir bo'lmaydimi? Savol tushunarlimi? Yuqorida nima deyildi? Bu ma'noti, ya'ni ibodatga haqlilikni ma'noti yaratuvchilik. Yaratuvchilikni mu'tazillar bandalarga ham nisbat berishgan. La yuqol aytilmaydi. Ya'ni xoliqan li af'alihi yakunu minal mushrikin. Kimki banda o'zini fe'llarini yaratuvchisi desa, u mushriklardan bo'ladi deb aytilmaydi. Muvahhidlardan bo'lmaydi deb aytilmaydi. Nimaga desa, li anna naqul al ishrok. Biz aytayapmizki, shirk keltirish nima degani? Huwa isbatu sharik fil uluhiyya. Shirk keltirish degani bu uluhiyatda nima qilish? Ya'ni iloh deb atashda shirk qilish bo'ladi. Kimki boshqani ham ila bandan farazan mu'tazillar agar banda ham iloh deganida edi mushrik bo'lardi. Lekin ular bandani iloh demagan, bandani banda degan, bandaga Alloh taolo ana quvvatni beradi, shu quvvatdan foydalanib nima qiladi? Ana u ishlarni, fe'llarni yaratadi. Aslida Alloh yaratuvchisi degan ma'no bo'lgan. Shuning uchun hali to'g'ri juda ham xavfli gap, gunoh bo'ladigan gap, lekin shirk darajasiga yetib bormaydi. Chunki shirkning turlari bor. Birinchi turi nima ekan? Boshqani Allohdan boshqani ham iloh deb atash kerak ekan shirk bo'lishi uchun. Bunga misol masalan nimalar? Majusiylar. Majusiylar yaxshilik ilohi, yaxshilik yaratuvchisi, yomonlik yaratuvchisi deyishganmi? Bularniki demak zotda shirk keltirishga misol bo'ladi. Au bi ma'na istihqoqil ibada yoki bo'lmasa ikkinchi shirkning ikkinchi turi nima? Ibodat qilinishga haqli deb hisoblash kerak. Birinchi turi eslab qolamiz. Shirkni birinchi turi Alloh deb atash. Zotda shirk keltirish. Ikkinchi turi
ibodatga haqli deb hisoblash Allohdan boshqani ham. Bunga butlarga, sanamlarga sig'inadiganlarning misol, Makka mushriklarini fe'li bunga misol bo'ladi. Makka mushriklari deyapmiz, nimaga desa, Alloh ham ibodatga haqli, mana ular ham ibodatga haqli degan ma'no chiqqan ularda. Yana uchinchi tur bu yerda bayon qilinmadi. Uchinchi turini ham ba'zi ulamolarimiz keltiradilar. Uchinchi turi bu vasfda shirk keltirish. Alloh taoloni bandalarga tegishli sifat bilan sifatlash yoki bir bandani Allohning sifati bilan sifatlash. Bu vasfda shirk keltirish bo'ladi. Bunga na'udhu billah masalan Alloh osmonda deydiganlarniki shunga tushib qolish xavfi bor. Agar gapni ta'vil qilib bo'lmaydigan darajada aytadigan bo'lsa, Allohni yaralmishlarni vasf bilan vasf qilish bo'lib qoladi. Demak, ikkita shirkning ikkita turi keltirildi. Mu'tazililar esa la yuthbituna zalik. Bularni birortasini isbot qilmaydilar. Ya'ni bandaga iloh so'zini ham ishlatmaydilar, bandani ibodat qilinishga loyiq ham deb hisoblamaydilar. Bal la yaj'aluna khaliqiyatal 'abd ka khaliqiyatillahi ta'ala. Balki ular bandani yaratuvchiligini Allohni yaratuvchiligi singari qilmaydilar. Nimaga? Liftiqorhi ilal asbab wal ala. Bandani yaratuvchiligini nimaga qaytlab qo'yishyapti? Sabablar, anavi asbob uskunalarga, alatlarga bog'lab qo'yishadi. Hiya bi xalqillahi ta'ala. O'sha narsalar, ya'ni banda yaxshi fe'lini qandoq yaratadi desa, ya'ni banda o'zi yaratadi deyapti, yaxshimi yomonmi fe'lini o'zi yaratadi deyshayotgan mu'tazilalarga qandoq yaratadi desa, Alloh unga qo'lni yaratib bergan, Alloh unga shunga xohishni, manfaatni jalb qilish tushunchasini unga yaratib bergan, o'sha bilan yaratadi. Agar Alloh o'shalarni olib qo'ysa yarata olmay qoladi. Deyishgan. Bu haligi tom ma'noda yaratuvchi degan ma'no ham bo'lmaydi o'z aslida. İlla anna mashayikha mawra'un nahr qad balagu fi tadlilihim. Faqatgina mawra'un nahr mashayikhlari mu'tazililarni o'sha zalolatni da, ya'ni ularni o'sha xatoga ketganliklarini mubolag'a bilan bayon qilganlar ushbu masalada. Hatta qalu innal majus as'adu halan minhum. Hatto majusiylarning holati bu mu'tazillardan ko'ra yaxshiroq deyishgan. Mavaro'un nahrga mu'tazililar hali keyinchalik kelishgan. Ya'ni haligi Qur'on maxluq degan masalaga barham berilganidan keyin mu'tazillar hokimiyat tepasidan chetlatilganidan keyin o'sha markazdan qochib ayrimlari mana shu nimaga samoniylar hukmronligi ostida bo'lgan Mavaro'un nahrga kelishgan. Shundan keyin ahli sunna ulamolari bilan ular o'rtasida nimalar ixtiloflar yuzaga chiqqan. Ya'ni ularga ulamolarimiz raddiyalar qilishgan va o'sha raddiyalar ichida ba'zilar o'ta mubolag'a bilan raddiya qilishgan. Masalan, Imom Maturidiylar ularga qarshi kurashganlar. Ba'zi Mavaro'un nahr ulamolari qattiq ularni qoralab juda ham qattiq gapni gapirishgan ekan. Majusiylar ham bu mu'tazillardan ko'ra holati yaxshiroq deyishgan ekan. Nimaga desa, majusiylar Allohga bitta shirk isbot qilishyapti. Ya'ni yomonlik yaratuvchisi bor deyishyapti. Bularchi hisoblab hisobiga yetib bo'lmaydigan darajada shirk isbot qilib qo'yishyapti. Tushunyapmizmi? Ya'ni necha hozirgi paytda masalan insoniyat necha milliard bo'lsa, 8 milliard bo'lsa, 8 milliard shirk qilib qo'yish bo'lib qoladi. Agar Odam alayhissalom davridan qiyomatgacha hisoblanadigan bo'lsa qancha? Shuning uchun juda ham majusiylardan ham yomon deyishgan, lekin majusiylarnikidek emas bu aslini olib qaralgan. Ya'ni mu'tazilar musulmonmi desa, musulmon. Faqat adashgan ahli sunnadan chiqqan hisoblanadi. Shu joygacha biz ahli sunna val jamoani e'tiqodini o'tib keldik. Endi mu'tazilar bu borada qandoq qarashda bo'lishgan? Mu'tazilar nima deydi? Yaratuvchi bandani o'zi deydi. Bunga hujjatlari bormi desa, ular aytishyaptiki, bi anna nufarriqu bid darura bayna harakatil mashi va harakatil murta'ish. Va anna al-ula bi ixtiyorihi duna thaniya. Ularning aqliy dalillarini qaranglar.
Ular aytadi ki biz bilmasligimiz mumkin emas. Bir odam ixtiyoriy ravishda qo'lini ko'tarib tushiryapti. İkinci odam titroq kasalligiga chalingan. Bir odam titrab kasalligiga chalingan titrab turibdi. İkinci odam ixtiyori bilan qo'lini ko'taryapti, tushiryapti va hokazo. Birinchisida ixtiyor bor, ikkinchisida ixtiyor yo'q. Agar hammasi Alloh taoloning yaratishi bilan bo'lganda edi, labatala qoidatut taklif wal madh wal zam wal thawab wal iqob wa huwa zahir. Unda alaga bandaga taklif qilish, falon ishni qilsang savob olasan, qilmasang gunohkor bo'lasan deyish to'g'ri bo'lmay qolardi. Falon ishni qilganiga maqtash to'g'ri bo'lmay qolardi yoki yomonlash to'g'ri bo'lmay qolardi. Unga savob berish, jazo berish to'g'ri bo'lmay qolardi. Ya'ni harakat haqiqatan titroq kabi bo'lgan edi. Tushunyapmizmi? Harakatlanish bilan titrash o'rtasida farq bormi? Bor. Titrayotgan odamni birov malomat qiladimi? Nega siz qo'lingizni nima qilyapsiz? Harakatlantiryapsiz. Nimaga ixtiyoridan tashqarida? Ular aytishyaptiki, haqiqatan agar hammasini Alloh yaratib berganda bandan ixtiyoridan tashqarida bo'ladi. Bandan ixtiyoridan tashqarida bo'lganda barakalla yaxshi ish qilsan deb unga savob berish to'g'ri bo'lmay qolardi. Nimaga? Uni ixtiyorsiz narsa. İxtiyorsiz titrayotgan odamga barakalla deyilmayapti-ku. Yoki yomonlanmayapti-ku. Deyishdi. Javob: "Anna zalika innama yatawajjahu ala al-jabriyyati al-qa'ilna bi nafyi al-kasb wal-ikhtiyari lahu aslan. Wa amma nahnu fanuthbituhu ala ma nuhaqqiquhu inshaalloh ta'ala." Sa'dun taftazon aytadilar-ki, gaplaring to'ppa to'g'ri. Lekin bu gap adresini to'g'ri. Adresini buni haliga bandalar majbur degan jabariylarga borib aytsalaring to'g'ri keladi. Biz ham sizlar aytayotgan narsani aytamiz. Bizda ham bandada ixtiyoriy nimalari bor, ixtiyoridan tashqari ishlari bor. Uni nima deymiz desa, uni kasb deyapmiz uni. Al ixtiyoriy narsalar. U nima degan desa, inshaalloh quyida bayon qilamiz uni. Bandani kasbini quyida bayon qilamiz. İkincisinden vaqat tatamassakul mu'tazila mu'tazililer delil qilishgan ki bi annahu law kana khaliqan li af'al ibad la kana huwa al qa'im wal qa'id wal akil wal sharib wal zani wal sariq ila ghayri zalik. Ya'ni bu hamma mu'tazililer ham shuni delil qilishmagan. Chunki bu shunaqangi bir delil qilishki inson sog'lom aql bilan biroz tafakkur qilsa aslida dalil qilib bo'lmasligini anglab yetar. Lekin zohiran dalilga o'xshab tuyular. Ba'zi mu'tazilalar shuni ham dalil qilishgan. Aytishganki, agar Alloh taolo bandani fe'llarini yaratuvchisi bo'lganida, unda Alloh taologa nisbatan tik turuvchi, o'tiruvchi, yeyuvchi, ichuvchi va hokazolarni ham Allohga nisbat berish kerak edi. Nimaga desa, yeyish ishini Alloh yaratdi. O'tirish ishini Alloh yaratdi e'tiborida. Lekin bu narsa va hada jahlun azim. Bu nihoyatda ulkan bir jaholat bu gap. Li'anna al-muttasif bi shay man qama bihi zalika ash-shay, la man awjadahu. Yuqorida ham o'tdi bu. Chunki bir narsa bilan sifatlanuvchi uni vujudga keltirgan emas, o'sha sifat kimda bo'lsa o'sha bo'ladi. Buni oldingi darsda kaptokni tepib o'rgan odamni misolni qildik. Masalan, birov kaptokni darvozaga qaratib tepsa, dumalab ketayotgan narsa kaptokmi? Tepib o'rib orqasidan qarab turgan odammi? Dumalash kimda bo'lsa, qaysi jismda bo'lsa, o'sha dumalovchi deyiladi. O'sha kaptokni dumalatib o'rgani uchun dumalatib o'rgan shaxs dumalovchi deyilmaydi. Dumalash ishini yuzaga chiqarishga sababchi bo'ldi xolos. Shu ma'noda bandada Alloh taolo Alloh taologa misol emas albatta. Zehnga yaqinlashtirish uchun aytamiz. Bandada Alloh taolo yeyish degan ishni yaratgan bo'lsa, yeyuvchi Alloh sanalmaydi. Balki yeyuvchi banda sanaladi. Chunki yeyish degan nima? Fe'l bandada. Avala yarona ular ko'rmaydilarmiki, annalloha ta'ala huval xoliq lis-savad val bayad va sa'iri sifat min fil ajsam. O'sha jismlardagi oq rangni ham, qora rangni ham, boshqa ularni shakli shamoyillarni ham Alloh yaratgan. Lekin bu bilan Alloh sifatlanadi demaydi-ku ular. Uchinchisi va rubbama gohida ular tarafidan, mu'tazilalar tarafidan dalil qilib olinadi Alloh taolaning mana bu oyati. Fatabarakallohu ahsanul xoliqin. Fatabarakallohu ahsanul xoliqin. Xoliqin deb jam qilib keltirilyapti-ku. Bu nimaga dalolat qiladi? Xoliqlar
ko'pligiga, ya'ni bandaga ham xoliq ishlatilishiga dalolat qiladi deyishgan. Yoki Iso alayhisalomga nisbatan va ittakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr. Siz loydan qush ko'rinishdagi narsani yasaysiz. Nima? Yaratasiz, agar so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsa. Aytilgan-ku desa, val javob annal xalq. Xalq degan so'z bu yerda taqdir ma'nosida. Siz shu o'lchovni qilasiz, shu shaklu shamoilni qilasiz degan ma'noda. O'zbek tilida ham yaratish degan so'z ishlatiladi, masalan. Sharoit yaratish degan so'z ishlatiladi. Aslida o'sha sharoit yaratish degan so'zda mana bu ma'no, tuzish ma'nolari nazarda tutiladi. Shuning uchun o'sha tuzish degan ma'noni o'zini yoki hosil qilish, tashkil qilish degan so'zlarni ishlatish afzal sanaladi. Agarchi yaratish degan so'z ishlatilganda ham mana bu ma'no nazarda tutilsa ham. Alhamdulillah, alaykum assalom.